Jahonni zabt etgan jahongirlardan biri Iskandar Zulqarnay jangdan qaytayotganida kasallikka uchrabdi. Badanini sovuq ter bosib, yotib qolibdi. Eng mohir tabiblar yelka qisib nima qilishni bilmay qolishibdi. Iskandar omonatini topshirish payti yaqinlashganini anglab qolibdi va zudlik bilan onasiga shunday maktub yo'llabdi. Onajon, ushbu maktubim yetib borgan zahoti xalqqa dasturxon yozinglar. Laziz taomlar tayyorlab, xaloyiqni ziyofatga taklif qilinglar. Jarchilar ushbu dasturxonga faqat musibat ko'rmagan xonadon ahli kelsin deyishni unutmasin, deb yozibdi maktubda. Onasi maktubni olgach, Iskandar aytganidek qilibdi. Keng maydonlarga dasturxonlar yozilibdi. Suruv qo'ylar so'yilibdi. Doshqozonlar vaqirlab qaynabdi. Tandir nonlar yopilibdi. Lekin shohning ziyofatiga hech kim kelmabdi. Hatto saroy ayonlari va dasturxon bezaganlarning o'zlari ham to'kin dasturxonga yaqin yo'lamabdilar. Isi atrofga tutib ketgan totli taomlardan bir luqma olishga birov botinmabdi. Bu ne hol? Hayrati oshgan shohning onasi 4 tomonga chopar jo'natibdi. Choparlarning barchasi bir xil javob bilan qaytishibdi. Ulug' shohimiz dasturxonga faqat musibat ko'rmaganlar kelsin deb buyurgan edilar. Shunga ko'ra odamlar biz ziyofat ahlidan emasmiz deyishibdi choparlar. Iskandarning onasi o'g'lining bu tadbiridan istagan murodini anglab, o'g'liga azo ochibdi. Doim o'g'lini g'alaba qozongan holda uchqur otda muzaffar kirib kelayotganini ko'rgan ona bu gal uning tobut kirib kelishini ko'rib, o'zidan ketib qolmasligi uchun Iskandar shu yo'lni tutgan ekan.